Selamlar, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kadirli dostlar, kadirli obunachilar ve hakiki chorva qo'y ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugün hafta kuniga chorshanba 15-iyun biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldida biz. Ko'pchilikni talablariga binoan Tojikistonni toza simjun kashdan sog'liqlardan bo'lsa noldan tarbiyalab boqardik, o'zimiz qo'y qilardik, ko'paytirardik degan kepkalarimiz uchun maxsus yangi partiya 50 bosh sog'liqlarimiz yetib keldi. Xudo xolasa mana shu videoda oxirgada ko'rsalaring, mana shu qo'ylarimiz haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Xo'p do'stlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Bu qo'ylarimizning soni 50 ta. Ya'ni manzilimizni aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldida. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni tan joni sog', endigina qo'y boqishni boshlayotgan akalarimiz qaysi biznesni yaxshiroq qilsam, yaxshiroq daromad olaman va qanday qo'y boqsam yaxshi daromad keltiradi degan akalarimiz uchun maxsus sizlarga nomer 1 sog'liqlarimiz, ya'ni tug'li sog'liqlarimiz, birinchi tug'ma, endigina tish buzishga kelayotgan va tish buzmagan holatdagi sog'liqlarni sizlarni e'tiborlarga havola etib boryapmiz. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni olgan odam baraka topadi. Qo'ying bormi desa, bor deydigan nomeradin kashdan simjun toza hisori sog'liqlardan olish imkoniyati mavjud do'stlar sizlarda. Ko'pchilik kommentariylarda ham yozyapti, Asilbek bu qo'ylarimizga qachon qo'chqor qo'shiladi? Qo'chqorni xudo xolasa keyingi oyga qo'shib, ushbu bu qo'ylarimizdan nasl bu olishni davom ettirsangiz bo'laveradi. Xudo xolasa bu qo'ylarimiz tayyor. Bular aniq qochadimi kuzda degan savollar ham bo'ladi. Aniq qochadi. 300% ga garantiya qochadi. Sababi bu qo'ylarimiz to'xli sog'liqlar, ya'ni biyilgi qo'zilarga nisbatan u yosh kattaroq. Sababi shuning uchun bu qo'ylarimiz qochishi juda ham ehtimoli ko'proq bo'ladi. Xudo xolasa uy sharoitida olib boqib bu qo'ylarimizga ozgina-ozginadan yem berib turadigan bo'lsangiz, xudo xolasa bu qo'ylarimiz kelajagi bor, haqiqiy toza hisori sog'liqlar va hisori qo'chqorlarni naslini davom ettiradi do'stlar. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizni oyoq qo'li cho'ziq, tani joni sog', yeb ichishlariga bir hafta davomida garantiyalar beriladi. Bir haftaning ichida agarda yemasa, ichmasa, bir aybi bo'lsa, o'rniga boshqa olib ketib, almashtirib olib ketish imkoniyati mavjud do'stlar. Xo'p do'stlar, endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagan bilan eng asosiysi narxida. Shuning uchun sizlarga yopishtirib optimiga 2 million 200 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar ekraningizdagi, ya'ni opisaniyadagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xolasa kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. 2 million 200 ming so'mdan optimga baho qo'yyapmiz. Soni 50 ta. Tanlab olishini holatiga qarab turib kelishtirib beramiz. Chunki bu qo'ylarimiz ichida puli yengilroq variantlari ham bor va puli balandroq variantlar. Lekin zoti hammasiniki bitta. Faqatgina bo'ybasida, yoshida 2 oylik, 3 oylik shunday farqi bor xolos. Qolgan tomoni zotiga xudo xolasa behijolat. Bu qo'ylarimizni qo'chqordan ham olib kelib bering deganlarga xudo xolasa kelgusi haftaga bu qo'ylarimizni qo'chqorlari ham keladi. Mana shu qo'ylarimiz bilan yana olganingizdan keyin biz sizlarga qo'chqorlarni ham zakazga olib keltirib beramiz xudo xolasa. Do'stlar, ko'ryapsizlar, qo'ylarimizni holati vashim. Maqtashga til ojiz. Agarda mana shu qo'ylarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, gumbillatib, podlissa qilib boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham tarqatib yuborasizlar degan umiddaman. Xudo xolasa qo'ylarimiz juda ham ma'qul keldi degan umiddaman. Sababi qo'ylarni ko'ryapsizlar, mana haqiqiy dumbalari ham ochiq, tikka dumba, chalpi dumba emas, ular yoppa dumba ham emas. Rosa qo'ying bormi desa, bor deydigan chiroyli holatdagi sog'liqlarimiz. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, musofirdagi aka-ukalarimiz esalomon o'z xonadonlariga yetib kelib olishsin deb qolamiz. Xudo xolasa mana shu qo'ylarni bemalol biz bilan bog'lanib, mana shu raqamlarda ijtimoiy tarmoqlarimiz bor. Biz bilan aloqaga chiqib, ijtimoiy tarmoq orqali 2ta, 4ta yoki 6ta yoki 8ta yoki 10ta olib, Asilbek tasha bering desalaring, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab 2tadan oshiq olgan odamga dastavkamiz bepul. Voha tomonlarga
10'dan aşık olgan adamlarga Qoraqalpog'iston Respublikasiga dor dastavkalarni yetkazib beramiz. Xudo xolasa qo'ylarimizni ko'ryapsizlar, holati xullas dahshat. Shoshilamiz, bunaqa narxlar, bunaqa qo'ylar har doim ham kelavermaydi. Bizning kanalimizni muntazam kuzatib borayotgan aka-uka va opa-singillarimiz mana shu qo'ylardan olsalaring, xudo xolasa baraka topadigan narsalar. Sababi kimdir bu qo'ylarni olishdan maqsad nima? Chorva boqishdan, qo'y mol boqishdan maqsad kimdir uyjoy qilaman deydi. Kimdir to'y qilaman deydi. Kimdir xudo xolasa yaxshi niyatda ota-onam hoji safarlarga olib boraman degan akalarimiz o'z niyatlariga yetsin va bizga ham o'sha kunlar yetib kelsin. Xudo xolasa albatta hammalaring duo qilib qo'yasizlar. Xudo xolasa mana shu qo'ylarimizni olib boqishlik kamida 100 ta, 200 tadan boqishlik nasib sinib qolamiz. O'zbek chorva dorlarda chorvasiga baraka tilab, xudo xolasa mana shu qo'ylarimizni sizlarni xonadoningizga chiroyli holatda yetkazib berishga harakat qilamiz. Vaksinalar albatta emlamalar qilingan va uy sharoitida endi boqishni boshlayotganlarga bir qator o'sha o'zimizdan tajribamizdan kelib chiqqan holda bu qo'ylarimizni nimalar berish kerak va qanchadan nima berib turish kerak, shular haqida yemlash ratsionlarini ham qo'limizdan kelganicha sizlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Mana do'stlar. Asilbek, xudo xolasa qo'ylar yo'qdi-yu, lekin hozir sal imkoniyatim chatoqroq, xudo xolasa keyingi oyga mana shuni qo'ylardan olaman degan akalarimiz likeni bosib gumbillatamiz va agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib turasizlar degan umidda, mana shu qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan mana shunday chotki-chotki videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Do'stlar, mana ko'rdilaring, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu kashdan toza simjun sog'liqlarimizni ko'rsatib o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Mana shunday qo'ylardan 100 ta boqaman, xudo xolasa deganlarga omad tilab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hello.